Hurmatli talabalar, navbatdagi dersimizni boshlaymiz. Bugungi dersimiz operatorlik kompaniyalarini tashkil etish. Biz bugungi ders davomida operatorlik kompaniyalari o'zi qanaqa kompaniya, ularning asosiy ish faoliyati nimalardan iborat ekanligini bilib olamiz. Operatorlik kompaniyalarida demak, qanaqa ular ta'sislanishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Birinchi navbatda operatorlik kompaniyasi o'zi bu davlat hududidagi belgilangan tartibda ma'lum qonunlar asosida tashkil topgan yuridik shaxs bo'lib, bunda yuk oqimini ta'minlab beruvchi korxonalar bilan o'zaro munosabatlarni bitim asosida tasdiqlagan va o'z harakati tarkibiga ega bo'lgan kompaniyaga aytdi. Demak, biz mana qisqacha ko'rishimiz mumkin, operatorlik kompaniyasiga ta'rif berilyapti va nima ekanligini bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Operator kompaniyalar bilan ishlash tamoyillarida demak o'zaro alohida bitim tuziladi va bunda korxona va temir yo'l kelishilgan holda ish tutadi. Operatorlik kompaniyasini tashkil etish uchun talabgorning biznes rejasi quyidagilar yoritilishi kerak bo'ladi. Faqat shu holatdagina operatorlik kompaniyasini ishga tushirish mumkin bo'ladi. Demak, yuk hosil qiluvchi korxonaning qisqacha o'zi haqida tavsif berishi, tayyor mahsulotlarni tashishda qanaqa sxemalardan foydalanishi, ishchilar soni, yuk hajmini tashish uchun qanaqa harakat tarkiblaridan foydalanish, ularning turlari va boshqa ko'pgina mana bizda ekranda ko'rsatilgan demak jihatlarni ko'rsatib o'tish kerak bo'ladi. Faqat mana shu holatlarda hammasini to'laqonli bajara oladigan bo'lsagina korxonalarga operatorlik kompaniya sifatida ish yuritishga ruxsat beriladi. Operatorlik kompaniyalar hamkorlikni tashkil qilishda qanaqa zaruriy hujjatlar to'plami taqdim qilinishi kerak bo'ladi. Buni ham ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu hujjatlarda belgilangan talablar bo'ladi albatta. Talabgorga shaxsiy harakat tarkibida yuk tashishni tashkil etish bo'yicha bitim tuzish huquqi beriladi va unga alohida o'sha operatorlik kompaniyasiga individual identifikatsiyalangan raqam beriladi. Bu operatorlik kodi deb yuritiladi. Biz tajribadan bilishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bir nechta kompaniyalarda maxsus statuslar bo'ladi. Bularda shaxsiy harakat tarkiblari va bir nechta boshqa jihatlarga e'tibor qilib, ular o'zini statusini yaratgan bo'ladi. Shaxsiy harakat tarmog'i rivojlanishi vagonlarning yetishmovchilik vaqtidagi masalasini yechish uchun eng samarali variant hisoblanadi. Demak, shaxsiy harakat tarkibi bo'ladigan bo'lsa, bizda o'sha vagon yetishmovchiligida hech qanaqa muammolarga duch kelmaymiz. Temir yo'l transportida tashishlarni ta'minlash maqsadida yuk tashuvchi. Yuk tashuvchi demak, nimalarni o'zini bo'yniga oladi, nimalar qilishi, qanaqa majburiyatlari kerakligi ko'rsatib o'tiladi. Yuk tashuvchi o'sha sertifikatlangan texnik vositalarga, xizmat ko'rsatish sertifikatiga, malakali ishchi xodimlarga ega bo'lishi kerak. Bundan tashqari, unda xizmat ko'rsatish ketma-ketligi, harakat tarkibining ekspluatatsiyasi, tashishlarni o'zaro tashishlarda qanaqa javobgarliklari va xalqaro tashishlarda va kelishuvlarda qanaqa majburiyatlarni ta'minlash kerakligi ko'rsatib o'tilgan bo'ladi. Temir yo'l transportida yuk tashishlarda qo'shimcha xizmatlarni bajaruvchi tashkilotlar quyidagilarni ta'minlashi kerak. Demak, bu yerda ham o'sha yuqoridagi fikrlarning davomi bo'lib, bizada o'sha bitim asosida qanaqa qo'shimcha xizmatlarni bajarishi, nimalarni ta'minlashi kerak, o'sha malakali xodimlarga ega bo'lishi kerak haqida aytib o'tilgan. Ko'rsatilgan tashkilotlar mahsulot va xizmatlarga zaruriy sertifikatlarga ega bo'lishi kerak. Demak, albatta, har qaysi o'zi o'sha litsenziyaga, sertifikatga ega bo'lmasa, ularda kompaniyada operatorlik kompaniya sifatida ish yuritish mumkin bo'lmaydi. Bunda pastda mana asosiy majburiyatlar ko'rsatilyapti. Ekranga qaraydigan bo'lsak, demak, qanaqa o'sha nazorat qilish, obyekt texnik dasturlash vositalariga ega bo'lishi, alohida ishlarni va xizmatlarni standartlashtirish kabi bir qancha ishlarni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Misol tariqasida Rossiya Federatsiyasida o'sha birinchi operatorlik kompaniyasi ish boshlaganda qanaqa statuslarga erishilgan, qanaqa natijalarga erishgan mana ko'rishimiz mumkin bo'ladi. O'sha birinchi operatorlik kompaniyalari qancha tonnadagi yuklarni tashigan, necha foiz temir yo'l tarmog'iga to'g'ri keladi bajarilgan ishlarni, qanchasi demak mana 37-38% neft mahsulotini, 32-34% esa o'sha metal mahsulotlarini, umumiy temir yo'l transportida tashilgan yuklar, demak yuklarning 6.8%ini tashkil qilgani ko'rsatilyapti. Bundan ham ko'rishimiz mumkin, demak o'sha operatorlik kompaniyalari butun transport tarmog'idagi o'sha katta
ishlarni amalga oshirish imkoniyati mavjud bo'ladi. Operatorlik kompaniyalarini mana bir nechta turlari ko'rsatib o'tilgan. Bunda ekspeditorlik tashkilotlarini, operatorlik kompaniyalarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Temir yo'l transportida operatorlik kompaniyalari faoliyati turli xil hisoblanadi. Ular turli xil xizmatlarni ko'rsatishi mumkin. Bunda mayda va o'rta hajmdagi ishlab chiqaruvchilar kabi turlarga bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Mana ekranda ko'rsatilyapti. Necha foizi demak, o'sha yuk jo'natuvchilarni qaysi turga kirishi ko'rsatib o'tilgan. Bu kategoriyalardan ko'rinib turibdiki, transport xizmatiga tashishlarni bajarishda turli xil shart-sharoitlarga ega bo'ladi va turli xil talablari ham qo'yilishi mumkin. Xususiy tashuvchi operatorlik kompaniyasi, demak, turli xil operatorlik sifatida bo'lishi mumkin. Ular mavqeydan kelib chiqqan holda ro'yxat va tarkibi belgilangan bo'ladi. Transport xizmati ko'rsatishda, demak, servis turini ham 3ta turga bo'lib belgilab olinadi. Bevosita tashishlar, ekspeditorlik tashishlar va qo'shimcha servis kabi turlarga bo'lib o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Yuqorida biz bir nechta operatorlik kompaniyalari bilan tanishib o'tdik. Shundan mana bittasi olinyapti-da operatorlik kompaniyasidan misol tarzida u qanaqa majburiyatlarga ega va nimalarni ta'minlab berishi ko'rsatilyapti. Demak, harakat tarkibidagi yuklarni tashishni ta'minlaydi, ekspeditsiyalarni amalga oshiryapti, qayta ortishlar amalga oshirilyapti, axborot xizmatlari ko'rsatilyapti va bundan tashqari o'sha turli xil mahsulotlarga qarab ulgurji savdo ishlari olib borilyapti. Kompaniya bundan tashqari qo'shimcha yana texnik yoki ta'mirlashda ham xizmat ko'rsatishda qo'shimcha xizmatlarni ko'rsatyapti. Bular ham ko'rsatib o'tilyapti. Demak, o'sha mijozlarning harakat tarkiblarini boshqarish, vagonlarni ta'mirlash va mijozlarning talabi bo'yicha axborot xizmatlarini ko'rsatish. Operatorlik yuk kompaniyalari. Demak, bugungi mavzuda o'rganishimiz kerak bo'lgan yana bitta tushuncha bu operatorlik yuk kompaniyasi hisoblanadi. Yuklarni xususiy yoki ijara vagonlarda tashish ishlarini bajaradigan kompaniyalarga, demak, biz operatorlik yuk kompaniyalari deb nom berar ekanmiz. Buni ko'rishimiz mumkin. Operatorlik yuk kompaniyalarini tashkil etishda qanaqa tashkil etiladi? Operatorlik yuk kompaniyalarining ko'payishi qanaqa masalalarni yechish zarur ekanligi mana ko'rsatib o'tilyapti. Yuk hajmining o'sishini ta'minlash, vagon parkida doimiy ta'mirlash va uni kengaytirish, buyurtmalar bilan band qilish kabi o'sha vazifalarni yechishimiz kerak bo'ladi. Mana bu jadvalda ko'rishimiz mumkin, biz operatorlik yuk kompaniyasining asosiy xarajatlari nimalardan iborat ekanligi ko'rsatilgan. Ekranga ko'radigan bo'lsak, operatorlik yuk kompaniyasining xarajatlari va unda necha foizi ulushda taqsimlanganini ko'rishimiz mumkin. Kompaniyani moliyalashtirish xarajatlari, umumiy xarajatlarni 12%ini, amortizatsiya uchun xarajatlar 25%ni, soliq to'lovi 35%ni, vagonlarni ta'mirlash xarajatlari 20%, sof foyda esa 8% tashkil qilishi ko'rsatilgan. Va bundan tashqari harakatdagi tarkibni boshqa vositadan sotib olish uchun bank kredit hisobiga amalga oshirish mumkin bo'ladi. Bunda o'sha hisob kitoblar qanaqa amalga oshirish mana bizda video darsda misol tariqasida ko'rsatib berilyapti. Bunda sutkalik yuk ortish, statik yuklama, kredit hisoblari hisoblab chiqiladi va necha foiz korxona har yiliga to'lashi kerakligi ko'rsatilgan. Bunda misolni yechimida ko'rib nimani biz hisoblab olishimiz mumkin bo'ladi. O'sha stansiyadagi berilgan ma'lumotlar, yo'l kira haqqi, tashishdagi, demak, qanaqa tarifdan foydalanayotgani, marshrutlash qanaqa tarzda amalga oshirilayotgani, sutkalik vagonlarni jo'natish uchun sarf xarajatlarini hisoblash ko'rsatilyapti va bunda vagonlarda tashish uchun kira haqi hisoblab chiqilyapti va tariflar farqidagi xarajatlarni ham hisoblab olishimiz mumkin bo'ladi. Bu hisoblarni amalga oshirib mana bu jadvalda ko'rsatilyaptiki, o'sha yuqorida ko'rib o'tgandik, demak, jami xarajatlarni necha foizi qaysi kategoriyaga ketishini ko'rdik va bunda summalarni hisoblab chiqishimiz mumkin bo'ladi yuqorida ko'rsatilgan formulalar yordamida. Demak, kompaniya biz aytdik, bank kreditidan foydalanadigan bo'lsa, unda kredit summasi foizlar yordamida to'lash kerak bo'ladi. Bunda har yili kompaniyani
to'laydigan summasi o'zgarib borishini biz mana ekranda ko'rinib turgan formulalar yordamida hisoblab, jadval ko'rinishiga keltiradigan bo'lsak, buni hisoblab chiqib, hisob-kitoblar amalga oshirilib, umumiy xulosaga kelishimiz mumkin bo'ladi. Demak, operatorlik yuk kompaniyasi kredit qarzlari bo'yicha bize ko'rib o'tgan misolda 10 yil muddatda to'lovlarni amalga oshirishi mumkin bo'lyapti. Bugungi darsimizda bize o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.